hurmat va ehtiromga loyiq qo'qonliklar. Mamlakatxon Sodiqova 1947-yil Qo'qon shahrida tug'ilgan. 8-chi o'rta maktabni tamomlab, 1961-64-yillarda pedagogika bilim yurtini bitirgach, Solnishko nomli bolalar bog'chasida tarbiyachi vazifasida ishlay boshlagan. So'ngra Toshkent davlat nizomiy nomidagi pedagogika institutini, maktabgacha ta'lim fakultetini, sirtqi bo'limini tugatgan. Qo'qon shahar xalq ta'limi tizimida 50 yil halol mehnat qilgan. Hamisha go'zal va orasta, nozik did va yuksak aql egasi va xushxulq sohibasi umrining asosiy qismini yosh avlod ta'lim tarbiyasiga bag'ishida qilgan. Fidoi va hurmatli ustoz Ilm nuri nodavlat ta'lim muassasasining ta'sischisi bo'lgan. Mamlakatxon Sodiqova davlat ishini birinchi o'ringa qo'yib, zimmasiga yuklangan mas'uliyatli vazifani o'z vaqtida sidqi dildan ado etgan. Oila va sevimli kasbini ikki kiftida barobar ushlagan. Olib borgan zahmatli ishlarini hukumatimiz munosib taqdirlab, O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni, 1 darajali sog'lom avlod uchun ordeni davlat mukofoti bilan taqdirlagan. Rahbarlik lavozimida ishlab, hamisha jamoasini yuqori marralarga boshlab borgan. Xodimlar hayoti va yashash, ya'ni yaxshi yashash tarzi uchun qayg'urib, doimo yaxshilik ulashib kelgan. Mamlakatxon Hojioni tashkil qilgan bog'cha, maktab gimnaziyasida havasni keltiruvchi shart-sharoitlar davr talablari darajasiga qo'yilgan. Bolalarga ingliz, arab, rus va o'zbek tillaridan saboq berilishi hamda xalq amaliy san'ati, badiiy ijod va sport bilan shug'ullanish imkoniyatlari yaratilgan. Bolalar bog'cha yoshi tugagach, boshlang'ich 4 sinf ta'lim tarbiyasini ham shu yerda davom ettirishlari yo'lga qo'yilgan. Bu esa bolalarga yangi joyda ko'nikma hosil qilish, esankiramasdan vaqtida 4 mahal ovqatlanish, dars tayyorlash, dam olishdan tashqari yangi nashrdan chiqqan kitoblarni o'qib, foydalanishlari, jismoniy mashg'ulotlar, interaktiv o'yinlar bilan shug'ullanishlari uchun imkoniyatlar yaratgan. Mamlakatxon Sodiqova maktabgacha ta'lim mavzularida qator ilmiy uslubiy risolalar yaratgan. Ilg'or uslubiy tajribalari butun respublika maktablarigacha, ta'lim muassasalarigacha tarqatilgan. Mamlakatxon Hojioni aytishlaricha, tarbiya butun jamiyatning umumiy ishidir. Tarbiyachi ota-onaning yo'ldoshi, ota-ona esa tarbiyachining qo'ldoshi bo'lsagina yaxshi niyatlar yuzaga chiqadi. Ana o'shanda hech bir boladan yomon odam chiqmaydi. Bir qancha shogirdlarim mudira yoki bosh tarbiyachi bo'lib ishlayaptilar. Qizim Nigora ham izimdan borib tarbiyachi bo'ldi. Turmush o'rtog'im Avazxon aka bir umr meni har taraflama qo'llab-quvvatlab, qiynalib qolganimda maslahat berib, yo'l-yo'riq ko'rsatib kelganlarki, buning uchun taqdirimdan minnatdorman. Nabiralarimiz bor. Bir-biridan sho'x, yeru ko'kka shongim kelmaydi. O'rigidan mag'zi shirin deganlari rost ekan. Shunday qilib, bog'cha opalikni uyda ham davom ettiryapman. Peshonamga bog'cha opalik yozilganidan xursandman. Ya'ni bu dunyodagi kasblarning eng azizi o'zimizning tarbiyachilik deb ishonchim komil, deydi opa. Zero, mamlakatxon hoji ona kabi insonlar bor ekan, yurtimizda kelajak avlod har taraflama kamol topaveradi. O'sib kelayotgan avlod undan andoza olib, barkamol inson bo'lib shakllanaveradi.